Bu yigitchamizni Payg'ambar alayhissalom tush ko'rganlar deb eshitdik, a? Ha. Tushingizni aytib berasizmi? Nima bo'lgan, aytingchi? Eski uy, yig'ishdan qurilgan uy. Eshigi oddiy, keyin esa "Assalomu alaykum, Abdulaziz", dedi. Keyin "Va alaykum" deb salom berdim. Keyin esa aytdi: "Men Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam bo'laman", dedi. Keyin esa "Yuring, uyimizga kirgizaman", dedi. Keyin bo'pti deb uylariga kirdik. Eshiklar taxtadan ko'tarib bu yoqqa qo'ydik, keyin ichiga kirib yana ko'tarib, yana yopib qo'ydik. Keyin ichkarida Ibrohim degan anam bor, birodarim, ana shu, ana shu bor ekan. Keyin men ana qiroat qilib bering dedi, bilgan suralarni aytib bering dedi. Keyin bo'pti dedim, man Alhamduni aytib berdim, Ixlos, keyin Kavsar, Nas, Falaq, Sharh, Nasr, Baqarani 8 ta oyatini aytib berdim. Keyin Ibrohim aytib berdi, o'rtog'im, keyin uyam aytib berdi. Unikida sal xatolar bor ekan, uniki ham to'g'riladi. Keyin men ham Falaq surasida falaq bo'ladi ekan, ana shuni men falaq qilib qo'yibman, shuni to'g'riladi. Keyin uylardan chiqqandan keyin "Yuring, Abu Bakr roziyallohu anhu olib boraman", dedi. Keyin bo'pti deb ketayotganimizda yo'lda bitta masjid bor ekan. Masjidning oldida ko'p odam bor ekan, bitta qoraroq odam turibdi ekan. Keyin ana shu odam qo'lini ko'targan ekan, payg'ambarimiz aytdi: "Hazrati Bilol bo'ladi ana shu", dedi. Keyin o'tib ketdi. Keyin Abu Bakr roziyallohu anhu olib bordi. Keyin Abu Bakr roziyallohu anhu ancha turgandan keyin Ibrohim bilan meni ikkalamizni ikki yelkasiga ko'tarib uylarida aylantirdi. Qanday ne'mat, qanday bir baxt. Insonlar Payg'ambar alayhissalomni muborak diydorlarini ko'rish uchun qancha yillar, qancha Alloh taologa duolar qiladilar. Alloh taolo bu yigitchaga nasib qildi Payg'ambar alayhissalom yuzlarini ko'rishlik. Qur'oni Karimni xatm qildilar. Bu yoshda katta Xudoga ne'mat. shukur. Necha yoshda necha marta xatm qildingiz? 7 marta xatm.